Mana akalar, Xudo xohlasa gazoblogimiz vazni mana 21 kilo 300, 21 kilo 300 ga. Qolib suvga tashlaychi. Bu ekologik toza mahsulot. İçi terimiz, suvda cho'kmaydi, qo'y bor. Suvda cho'kmaydi, o'tda yonmaydi ana. Tashib yuborsa ham cho'kmaydi, otib yuborsa ham, bossa ham cho'kmaydi, qaytib chiqadi. Buni tovush o'tkazmaydi, issiq sovuq o'tkazmaydi akalar. Bemalol uy qursanglar, maza qilib issiqni qishda issiq, yozda muzdak, har xil bir xil ovozlarsiz dam olasizlar. Hozir ichkaridagi holatni ko'rsatamiz. Bugun 1-iyul holatiga yangi chiqqan gazobloglarimizni ko'rsatamiz. Bo'ldi, olib qo'yaylik Murat. Mana akalar, bugungi gazobloglarimiz, yangi chiqqan gazobloglarimiz ustida bemalol yursa ham bo'lardi. Ustida qattiqligi hammasi joyida. Hech narsa qilmaydi, sinmaydi. Mustahkamligi zo'r. Kim gazoblog olgan bo'lsa, hamma oxirida katta rahmat aytishyapti. Vesimiz 90 kilodan oshiq. Ustida yursa bo'lardi bemalol. Xohlangan yangi chiqqan gazoblog ustiga chiqib yuraveramiz, ko'taraveradi. Ko'rdinglar, suvda cho'kmaydi, o'tda yonmaydi. Mana shunaqangi ekologik toza mahsulotlarimiz. Xudo xohlasa mana bu yerda hamma o'z ishi bilan band. Bahramjon bilan Vajon reska solyapti, Doniyorboy qolip ochyapti. Razmer qo'yib kesilyapti hozir. Kimga gazoblog qiziq bo'ladigan bo'lsa, gazoblogdan uy qurishga o'ylanayotgan, gazoblog chiqazishni boshlab nimadir muammo bo'layotgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qandaydir maslahat kerak bo'lsa bemalol beramiz, gazoblog kerak bo'lsa yetkazib beramiz, hammasi Xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha sizlarning xizmatinglardamiz. Salomat bo'lasizlar. Kanalimizni rivoji uchun like, podpiska bosib qo'ysanglar zo'r bo'ladi. Nimalar, kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.